Navro'zovga yaqin yo'nalishda ijod qiladigan san'atkorlar juda ham ko'p. Aynan hamyurtlaringiz. Janob Rasul, Gulinur, qizlardan Sevinch degan qiz chiqdi. Va qaysidir ma'noda mana shu yo'nalish biroz eskirmadimi-ki? Endi ko'payib ketyapti keyingi paytlarda. Karvon bir rizqi bo'lyapti deydi, ko'p to'g'risi. Lekin men Janob Rasul men o'zimga ustoz deb bilaman. To'g'risi bizdan mendan oldin chiqqan Gulnur bilan teng qator chiqqanmiz. Sabab Gulnur bilan Gulnur qiz bola bo'lgandan keyin yana ijodni ham qilgan vaqtida to'g'risida ijodni ham qilgandan keyin viloyatlarga tanilib ketishga sabab bo'lgan ko'p ijod qildi. O'zbek sirasi o'zbek yo'lidan chiqdi-da men chiqqan paytda ham turkmancha qo'shiq ishlashim kerak, ham o'zbekcha qo'shiq ishlash, ham klip, hammasi bor edi-da. Masalan, to'xtaman endi o'zbek san'atiga kirdim deb men turkmancha nimani tashlab qo'yib ketmas edim-da. Ham turkmancha qo'shiq ishlash, lekin eng glavniy nimani urg'uni o'zbek qo'shiqlarimga berar edim-da. Lekin menimcha bu yo'l eskirmadi, nimaga? Xorazm, masalan, xorazmcha qo'shiqlar hali o'lmaydi-ku, masalan. Bilasizmi? Necha ming yil bo'lib ketdi, to'g'ri, nimasiga-da chiqqaniga. Men har kimdan bir chiqqan paytda masalan hozir men ham bittasiga o'xshab chiqsam men qachon o'zimni yo'limni topaman? Masalan Janob Rasul bilan stilimiz bir, lekin ohang nimamiz boshqachada-da, boshqacha yo'l. Baqirib, kuchanib deydilar-ku, bir stilda aytadi, lekin meni o'zimni nimam bor, aytish yo'lim bor. Men sho'xlik bilan dardlik ovozimda shunaqa narsa bor. Masalan Rasul akanikida sho'xlik bor, nima bor, Guli har kimni o'zining nimasi bor, yo'li borda. Masalan nima ishlanish nimalar bizni kompozitor bir bo'lganda, shuning uchun nima deydi, men bu yoqadan olib etakka qo'yib shunaqa bo'lgan, lekin har kimni o'zi bir ovozi, eng glavniy ovozda bo'ladi. Ovozing masalan xalq eshitmasa, stiling bir bo'lganda nima, ovozingda bir odamga yoqadigan bir narsa bo'lmasa ijod qilaverasan. Hali siz tanigandan shunaqa Xorazm Qoraqalpoqda tiqilib yotibdi, unaqasida chiqmagan. Nobir degan yigit chiqdi, juda o'xshash. Mingtasi bor unaqada, to'g'risi. Lekin samiqlarni o'zingni harakatingda bo'ladi hamma narsa. Hamma. Osmon, mana shu hozir-ku mana yoshlar orasida qo'shiqlaringiz ommalashyapti. Lekin yosh katta insonlar baribir o'zingizni ham kun kelib yoshingiz ulg'ayadi. Endi xuddi shu yo'nalishda ijod qila olmasligingiz mumkin. Balki. Shuning uchun sekin-sekin hozir men o'zim chiqqandan qo'shiqlarim unaqa bachkana bo'lmagan. Qo'shiqlarimni bilaman, hammasini eshitmagansiz-da. Oldingi turkmancha qo'shiqlarimni eshitdim, bachkana qo'shiq aytmaganman. Sho'x qo'shiq bilan dardli qo'shiq, o'rta seriyozni qo'shiqlar aytganman-da. Masalan bir qo'shiqlar bo'ladi, bachkana bo'ladi, 6 oydan keyin yo'q bo'lib ketadi-da qo'shiqlar.